Mana mirabadan payvandagimizning ildi sistemasi shu holatda. Bu 1 yillik kaltak, mana kaltak 3 mana ko'rinib turibdi. Bu yil yilni boshida qilganmiz shuni. Kaltak suqqandik, mana bundan yong'shoq chiqdi, shuni tarbiyalab mirabadan payvandagini mart oyida oqilsin chiqarib ekkandik. Mana ildi sistemi juda ham yaxshi rivojlangan. Mana ko'rib turibsiz. Har biri 30 santimetrdan ildiz. Eng kamida undan tashqari mana olib bering. Mana 35. Mana mana sinib ketgan, ularni qo'shimcha sinib ketgani bor, mana bittasini o'zi yo'q. Mana 50 santimetrli mana masalan uchun. Mana 1 yon boshdan chiqqan ildizi. Juda yaxshi rivojlangan, ko'p ildiz, mana oq tomirlari ham juda ko'p. Menimcha juda ham yaxshi holatdagi ildiz sistema. 1 yillik ko'chat holati xuddi shunday. No.